Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, o'rtoqlar, dehqonchasiga video o'kayapti bu yog'i. YouTube'da narxlar bizga yo'q bo'lganimizga ko'tarilib ketibdi. Hamma xolaga narxlar keling, o'shaning uchun yaqinroq kelsa. S20 Ultra hozirgina sahifani ochamiz, mana Koreyadan keldi. Deydi, issiqqina telefon ochamiz. S20 Ultra 12256 tali 400 dollar kameramiz. 420, 430 sotishayotgan ekan YouTube'da. Zarasiz. Vardim. Davom etdim. S20 Ultra telefonimizda 400 dollar qilib beramiz o'rtoqlar. IMEI-kasi ofitsialni o'tgan holatda 400 dollar qilib beramiz. Bunaqasi hali YouTube'da hali bo'lmapti. Narxi juda ham ko'tarilib ketibdi. Ijodni davom ettiramiz, qaraylar. S20 Ultra 400 dollar. Sassiyanasini bitta ko'rasa, qaraylar. Ideal holatda. Kim nima desa desin u, bizaga mol har kuni mol keladi. Har kuni yangi mol bor bizda. 400 dollardan qilib beramiz. O'zimizni mana men ko'rsat. Men ko'rsam. O'zimizni Malika bozori mol bilan ta'minlaymiz. Sizlar olmoqchi bo'lgan do'konlar ham bizdan oladi. Hammasi ham emas, uni biz xudo xolis Malikaga ham o'zimiz bozorga ham beramiz. I o'zimiz ham sizlar uchun sotamiz 400 dollardan. Bozordagi narxi ham 420, 430 bo'yotibdi. I YouTube'da ham 420, 430 sotishayotgan ekan biz. Shu telefonlarni 400 dollardan qilib berish tayyormiz. Mana S20 Ultra'larimiz. Hali ko'p, mana mamalar S20 Ultra mana silver ranglaridan sassenasini bitta ko'rasizda, mana o'zim ko'rmasdan tanlamasdan ko'rsatyapman sizlarga. Ideal holatda. Sassenasi juda ham ideal. Yengil sassenada telefonlarimizda zazorlar yo'q, xolisi ochilmagan telefonlarimiz mana. S20 Ultralarimiz mana hammasidan bor. S21 Pluslarimizdan bor. Pluslarimiz ham ideal sassena, mana. Violet rangidan. Ko'rayotgan bo'lsangiz, ko'roqinglar, mana violet rangi 8 GB azu, 256 GB xotira, batareykasi 4800 mAh bo'ladi. Ya'ni katta, ancha yetadi ko'pga. Shuning uchun xolis kelasizlar, Malika bozor, C blok 42-chi do'kon. Pastdagi nomerlarga bemalol telefon qilsangiz bo'ladi. Yetkazib berish xizmatlarimiz bor. Mana S20 Ultra, yana qorasidan ham bor ekan bizda. Xo'p, mana bu yerda yana bizning mollarimiz bor. Men o'zim hozir bilan mana bozorga ham berdik, mana 21 Ultra yana. 21 o'zi bor, mana oq rangidan. Ko'roqinglar. Salafanda keladi telefonlarimiz hammasi mana oq rangi, zo'r sassiyani xudo xolisi. Bularning narxi 270 dollardan chiqyapti. S21 larning narxi 270 dollardan chiqyapti. Xudo xolisi, xarid qilsangiz bo'ladi. Mana 21 qorasi ham bor, qora ranglisi ham bor. Qanaqa rangda bo'lishidan qat'iy nazar. Hamma rangidan qilib bera olamiz, sizlarga tayyormiz. Biz optimga ham ishlaymiz, donaga ham ishlaymiz. Optimga ham qilib beramiz mana. 21 o'zi mana violet rangidan ham bor bizda. Ko'rasizlar, уже почти hamma rangdan violet, oq, qora hamma rangdan ko'rsatib o'tdim sizlarga. Agar to'g'ri kelsa, bemalol kelsangiz bo'ladi. I bu yoqqa ham yur. Trening. O'rtoqlar mana. Bizani vitrinamizdagi mollar hozir S20 Ultra'dan ko'p taqlab qo'yganmiz, juda ham ko'p. Mana hammasi S21 Ultralar. Mana bular yana 21, 21 Pluslarimizdan bor. iPhone'lardan keladigan bo'lsak, iPhone'lardan 12 mini telefonlarimiz bor. Mana 12 mini qora rangidan bor, 12 mini 128 xotirali. Yana 12 mini dan mana bunaqa purple rangidan bor. Fiolet rangi mana. Ko'roqinglar. I telefonimizdan yana 12 mini yana qizil rangidan bor ekan bizda. Bu ham 128 tali. Narxi keladigan bo'lsa, 128 talilari 320 dollardan chiqyapti. Xo'p, undan keyin bizda mana bunaqa A53 larimiz bor. Ikkita SIM kartali, dual SIM karta, ikkita SIM kartali, dual SIM kartali telefonimiz. Korobka dokumentlari bor. Bittasiniki 240 dollar korobkali, bittasi korobkasi yo'q, 200 dollar qilib beramiz. I Note 20 Ultra telefonimiz bor. 390 dollarga ideal holatdagi Note 20 Ultra. Juda ham zo'r sassiyani. O'zimizda mijozimizni sotgan edik. Dekabr oylarida zo'r tutibdilar o'zlari ham. O'zlari ham aytdilar, ko'p taxlanib turgan olib ketgandim, sardor dedilar. Telefon zo'r xudo xolasi.
11 Pro Max, 12 Pro telefonlarımız var. Karokkali mana. 12 Pro 128 TL ekan, karokkada kamerasi bor. 490 dollar qilib beramiz karokkali. Va iPhone 8 imiz bor ekan, o'rtoqlar. Eng qizig'i yonkisi 69%. Juda ham katta yonkisi va 160 dollar qilib beramiz karokkada kamerasi bor. Sassenasidan ideal holatda, vashi zo'r sassenada. Gold rangida. O'rtoqlar shunaqa sizlarga karokkalimi, bes karokkami qanaqa telefon kelsa kerak bo'lsa, bemalol telefon qilsangiz bo'ladi, murojaat qilsangiz qizib beramiz. A72 imiz bor. Kimga qiziq bo'lsa A72. Xo'p, 6128 tali 220 dollar ko'k rangida karokka dokument hujjatlari bor. Telefonimiz zo'r holatda, juda ham zo'r holatda va A73 imiz bor, juda ham ideal, yengidek holatda, yengidek holati va dual sim karta 128 xotirali karokka dokumentlari bor. 290 dollar qilib beramiz bu telefonimizni. Poco F3 imiz borida hozir sotilib ketdi. Poco F3 imizni 200 dollarga baraka qilib yubordik, 200 dollarga berib yubordik. S20 telefonimiz bor. Hozir bizda qo'lda hicham 90 FPS ochadigan PUBG'da 12 GB RAM, 128 GB xotira. Snapdragon 865 bo'ladi. 240 dollar qilib beramiz bu telefonimizni. S21 Plus imiz bor ekan. I mana S21 iPhone 11 qizilimiz bor ekan. 290 dollarga iPhone 11 qizil rangidan karokka dokument hujjatlari bor. Xo'p, 64 GB xotirali, adashmasam yonkisi 78% ekan. Sassenasi lekin zo'r, ideal holatda sassenasi. Hozircha shular, bittani ko'rsatsam, S20 Ultra juda ham qiziq, dual Vietnam 2 sim kartali variant karokka dokumentlari bor. Exynos 990 bo'ladi. Qiziq bo'lsa, bemalol do'konimizga murojaat qilsangiz Любой modeldan qilib beramiz. Malika bozori, C blok 42-chi do'kon. Mijozlarimizdan kutib qolamiz. Bizda pastdagi nomerlarga bemalol telefon qilib, qo'ng'iroq qilib, batafsil ma'lumotga ega bo'lsangiz bo'ladi. Xudo xolisa, keyingi videolarda ko'rishguncha assalomu alaykum.